Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Biz maharet derslerine devam ettiremiz. Şu yukarıda aytganimdek, bir nechta video dersleri olingan. Şulardan hozir mana yakka ochilish kursiga kelgan tinglovchilarimizdan Dilshodbek bir o'zini darsini o'tib berdi. Biz qandaydir metodlardan, usullardan foydalanishimiz kerak. Ya'ni fanimizga bo'lgan bolalarning qiziqishini uyg'otishimiz kerak. Hozirgi darsimizda shulardan bir jumlasi kiradi. Bir ko'rsak, keyin yana baholab beramiz. Hozir mana dars boshlaganimizga 15 kun bo'lgan bo'lsa, men hozir aytdi 3 kishini yotirib, kim ismini bilaman xolosda. Ismini bilish dars o'tishda eng muhim rollardan birini o'ynaydi. Hozir bitta muzyorar o'tkazamiz. Shu muzyorarda hammamiz ismimizni umrbod esdan chiqarib bergan bo'lamiz. U 7 minut, 8 minutga boradi. Men boshlab beraman, amalimdek bo'ladi. Qoidasi, men o'zimdan boshlayman. Madamlar ham davom ettiradi. Sekin-sekin bor gunlar ham o'tadi, sizlarga o'tadi, bir boshdan ketaveradi. O'zingizni tanishtirish, oson yo'l. Meni ismim Dilshod. Dilshod bitta yoniga nima qo'shaman? So'z qo'shaman. Dilkash. Dilshod Dilkash. Ana endi madamlarga aytishardiki, Dilshod Dilkash deydi, Madaminjon Mag'rur deydi. Tushunyapsizlarmi? Ana boshlang. O'tirgan joyingizda. Mendan boshlaysiz. Dilshod Dilkash, Madaminjon Mag'rur. Ana endi siz yana o'sha boshidan boshlaysiz. Boshijon Dilkash, Madaminjon Mag'rur, adibi adolatli. Ana. Davom ettiramiz. Dilshod Dilkash, Madaminjon Mag'rur, Adolatxon adolatli, Nozimaxon nozik. Dilshodjon Dilkash, Madaminjon Mag'rur, Adibaxon adolatli, Nozimaxon nozik. Gulnora Gulshaydosi. Dilshod Dilkash, Madaminjon Mag'rur, Adibaxon adolatli, Nozimaxon nozik. Gulnoraxon Gulshaydosi, Muslimaxon ochiq ko'ngil. Yo'q, ma bilan. Ma ismingizni ma bilan boshlang. Ismimda Malohatli. Dilshodjon Dilkash, Madaminjon Mag'rur, Adibaxon adolatli, Nozimaxon nozik. Gulnoraxon Gulshaydosi, Muslimaxon Malohati, O'tkirjon O'tkir, Gulshanoy Go'zal. Dilshodjon Dilkash, Madaminjon Mag'rur, Adibaxon Adolatli, Nozimaxon Nozik, Gulnoraxon Gulshaydosi, Muslimaxon Malohatli, O'tkirjon O'tkir, Gulshanoy Go'zal, Dilnozaxon Dilbar, Mahbubaxon Mehribon, Mahboratxon Mahoratli. İn bemalar ismini çakırırlar, sizge toprağı falancı, falancı falan tek oturdu sana. İyi, ustaz benim ismimde eti yaptı dedi de, deri özüm üstü olandı da. O yan faydalı tamam. O bana rahmet tamamlayınca bu muzyar ardı ilerdi. Bu benim ünlümesi, namı, metodunu muzyar ardı öz namına. Yani o şey yakınlık paydaklardı da, şahsla ortası. Tamamlayınca rahmet katlaşkallayınca, şimdi bana şu qatnashganlarga yozing, men sovg'a beraman. Bu sovg'a jivachka bo'lishi mumkin. Xohlasangiz olma, bersangiz mumkin. Farqi yo'q. Mana bittadan olasiz shu sovg'ani. Bu sovg'a ko'proq mavzularga oid bo'lsa yaxshi. Mavzuga oid bo'lish kerak-da. Hamma yo'qni mavzuga bog'lavorish kerak. Olib bog'lavorish kerak mavzuga, o'shanda yaxshi bo'ladi. Rahmat xabaringiz ishtirokchilari uchun. Endi mana shu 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 rahmat xabaringiz ishtirokchilari uchun. End
sovuq ranglar. Endi hozir iliq ranglar birinchi guruhga, sovuq ranglar ikkinchi guruhga o'tishi mumkin. Yani bu grupta halasından dört tane bilirsin mümkün. Halasından üç tane bilirsin mümkün. Uslarda o şey, mektepte sarardan yok mu? Sarardan bir hanım. Doğrusu da bu. Valla bir de kızık hanım. Ders bile senin bol olsun diye yapıyor. Gözü kızık hanım yok çünkü. Dört tane yok mu? Bana yine hazır. Meyecek var mı? Yine denge sağlık olur mu? Diğer gibi görme. Yani bir kez üç bıçak var o şey. Renglerde demek koyuşumuz yok ki. Bir kere bu kök olmanı koyuşumuz yok. Bir kere bu kızı olmanı doğrudan doğru yeni mavzuda başlıyor ama bugünkü mavzudan boşlaştan aldı bir de akli gücümün kızı olan. Yani bunlardı, itibarını tartış. Bugünkü mavzudu. Ben aslında hep de tapşırı veriyorum ama grup bu için musallaka bulardı. Musallaka tarzı dedikleri. Ağzı dost geliyemeyin bitti. Yaşırın sözü yollamazsın, tapşırın gidelim. Bu renge bağlı, rengi normal. Şu rengi tapışımız gerekiyor. Bunun köşe mühendiseler meydana tezde etkisi gelmiyor. Oradın şu köpürak makul girer, de onlar ya. Her kılı var bunun, mesela kadar bir tezini göstereyim. Yani demek ben 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 da harfdan iborat rangni nomlaydi. Buni topishimiz kerak. O'yinning qoidasi shundayki, oldin o'yin qoidasini eshitmaydi. O'quvchilarimizni shoshib qoladi. Qo'ydilar, aytvorar bu narsalarni. Qoida bilan deb bo'ladi. Navbat birinchi guruhga kelganda, bitta harf aytasiz, harf topsangiz sizga ball beriladi. Ayta olmasangiz ball yo'q bo'ladi, bu qatorga o'tadi. Shu 2-3 ta harf aytgandan keyin so'z chiqib qolishi mumkin, ha? Miyangizga kelib qoldi shu so'z. Lekin shunda bularni navbatga kelsa siz gapirib olsangiz, o'yindan chetlatasiz. Shu guruh. Shuning uchun o'zingiz navbatingiz kelguncha sabr qilishingiz kerak. Navbatingiz kelganda keyin o'sha aytishingiz kerak. Tushundingizmi? Men sizlarga oson bo'lishi uchun aytilgan harflarni tepaga yozib ketaman. Yana qayta aytib olmasliklaring uchun. Tushundingizmi? Birinchi guruhdan boshlaymiz. Bitta harf aytishdan yo'qki, baribir hozir so'zni bilmaysizlar menimcha. Z. Z. Demek Z harfi yok mu? Demek gruplar yazıp böyle birinci grup. İkinci grup. İkinci kadar geliyor bana. Bir de harfi eşleyin mi? H. H yok da yok. Birinci kadar. A. O zaman A bizde bu var. Bir de A'ya demek bunlar ya. Biz iki bal verirsiniz mümkün. Azca tayak çakıp bir oraya gel, şunu işimiz için. Ne diyeyim, mesela bunu yapalım. Değil mi? Birinci yok. Bunların yanı yok artık. Yani bu harfler ayıt olmaz ki geldi, okuçlar ayıt var orada. Şimdi yalnız çünkü düşünen gibi. Ayıt, ayıt, ayıt olmuş ki geldi. Ne oldu? İyi. İyi, iyi. Doğru artık. Oğlum. Şimdi bana. Le. Ne bitirdi? Sıra kurmak mı yok mu? R. R var. İki tane demek söylüyorum. İki tane. İki tane var. Ballayın var. Kara kara bu. Var mı? Bizler ki vermeyin. Okucu mesela ya okucu bu yerlerinde kızlar yersin diye az bu yerlerinde. Ne? O zaman renk vermeyeyim mi? Ne? Yok. Boyan pomadı yok. Yumuşak kı bulsa ben de bunu. Sı. Sı yok. O. O var. Özü hiç kaysa hayal pomadı. Sı. Duma kılış gelirdi. Ona siz gibi buluş gelirdi. Kaç tane bile var ya? Sıra yanında da. Az buraya bir de bana koyun ya. Tapışıyor abi. Ve. Ve yok. Ce. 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 Ce.
Demek özü
tabiatda 3 ta rang bor ekan hozir. Ustozlar. Bu ranglar hech qachon hosil qilinmaydi. Bolaga shunday tushuntirish kerak. U rang o'zi tabiatdan bor. Hop, mana qizil rangni qanday qilib hosil qilish mumkin? Qaysi rang, qaysi rang bo'lsa qizil rang hosil qiladi. Menda o'zi u tabiiy rang. Sarva bu tushunadi. Ko'k ham tushunadi. Lekin yashilni qo'yadigan bo'lsak, sarvdan ko'tarasiz, yashil. Mana shu uchala rangdan boshqa barcha ranglarni hosil ranglar deymiz. Chunki shulardan hosil bo'lyapti. Chunki bu so'zni tushunish bu oson-da bola. Demak, mana shu uchalasidan hosil bo'lgan uchun hosil ranglar deymiz. Shunda bola osonroq tushunadi. Hosil ranglar. Bo'ldi. Endi bu hosil ranglar ikkiga bo'linadi. Iliq va sovuq. Iliq rang deganda eng osoni o'quvchilarga shunday tushuntirishimiz kerakki, iliq rang bu quyoshni eslatuvchi rang. Qizil, sariq, zarmazor va hokazo. Endi sovuq rang o'z nomi bilan muzni eslatuvchi deb qo'ysak, bolam miyasida qoladi. Muz havo rang bo'lib, yashil bo'lib jilovlanadi, siyoh rang bo'lib vaqt kelsa. Endi bu bizga tasvir san'atida iliq ranglar, sovuq ranglar nimaga kerak? Nima uchun kerak? Nima uchun biz buni bo'lib olganmiz? Masalan, natyurmort deyishimizda biz soyani chizamizmi, tasvirlaymizmi? Demak, soyani tasvirlaganda albatta soya o'z-o'zidan sovuq joy, sovuq ranglarni qo'llaymiz. Haligi xushchaqchaq natyurmort deymiz, kayfiyatni ko'taruvchi natyurmortlarda ularda ko'proq iliq ranglardan foydalanishimiz kerak. Demak, birinchi o'rinda ustozlar o'quvchiga natyurmortni eni bilan bo'yini o'lchashni o'rgatadi. Bu qalamni o'lchaymiz, bilasizlar, buni hammalari bilasizlar. Qalamni uchi va bosh barmoqni tirnog'i bilan o'tirgan joyda o'lchash mumkin natyurmort. O'lchaysizlar bo'yini, eniga qo'yib ko'radi. Demak, hozirgi natyurmortimiz bo'yiga nisbatan eni uzunroq. Demak, biz qog'ozimizni endi hammaga har xil ko'rinadi. Masalan, madamning akamga bo'yini uzunroq ko'rinishi mumkin. Ularga qizlarimizga eni uzunroq, uzunroq ko'rinishi mumkin. Demak, qog'ozimizni tanlashni o'rgatishimiz kerak. Agar natyurmortimiz eniga uzun bo'lsa, demak qog'ozimizni gorizontal qog'ozga o'xshaymiz. Agar nima bo'ladigan bo'lsa, bo'y uzunligidan bo'lsa, vertikal qog'ozga o'xshaymiz deb o'rgatamiz. Gorizontal bo'lsa, ufq chizig'i, vertikal tik chizig'i. Shularni o'zbekchasiga ham tushuntirib qo'ysam bo'ladi. Demak, birinchi o'rinda qiladigan ishimiz shu, ikkinchi o'rinda qog'ozga to'g'ri joylashtirish. Ya'ni nima deyiladi buni? İkincisi, diyametrik cisim ve üçte meyveden ibaret edilen. Yani üçüncüsünü ben kılınardı üçüncüsü. O sözden kurul gönderdi, ben kılınardı. Rengler işte bu işin. Siz var şeyler, doğru mu? Yani şöyle okulcular, sizlarni rasm daftarlaring deb tushuntirish kerak. Tushuntirmasalar o'quvchi qog'ozga rang bezib olaveradi. Men shunga 5-sinfda qiynalaman, 1-2 oyda tushuntirib olaman. Boshlang'ichga kirmayman-da. Mayabi chiziq deyman. Rasm daftarlaringga cheti deyman, keyin tushunadi. O'zi rang bezib qo'yaveradi ichiga. Rang bezib qo'yaveradi. Lekin birinchi o'rinda demak, mana bu nima deyiladi, mana bu diametri desam, nomi nima buni? Prizma. Prizma deyish mumkin, yana nima deyish mumkin? Paralelepiped. Nima paralelepiped? Buni xuddi kub singari chizish mumkinmi? Mumkin. Demak, mana bu yerga shu paralelepipedni joylayman deb yordam chiziqlardan foydalanish kerak. Mevalar paralelepipeddan qancha uzoq masofada turibdi? Qalamni olamiz. O'quvchilar qalamni gorizontal holatda ushlaydi qalamimiz. Qo'yib ko'radi. Mevalar oldinda turibdimi? Yoki prizmami? Yoki prizma. Hammaga har xil bo'ladi. Bu madamlarga nima bosib turibdi? Bu tomonga bosib turibdi. Demak, mevalar kimgadir oldinda ko'rinyapti, kimgadir orqaroqda ko'rinyapti. Xo'p, to'g'ri, to'g'risida turibdi deb farazat qilsak, to'g'risida turibdi.
Mana endi umumiy olishimiz mumkin mevalar dastlab joylashtirishda reja qilib olishimiz kerak. Mana joylar, masofalar bir-bir bo'lishi kerak. Endi mana orasidagi masofani ham o'quvchiga o'rgatishimiz kerak. Qancha oraliq masofa bor? Buni qayerga qo'yib ko'ramiz? Olmani tepasidan chizib o'tkazganimizda mana bu geometrik jismni qayerga to'g'ri kelyapti? Yarmigami, to'rtdan birigami? Bu uchun o'tirgan joyda ko'rib o'rganish kerak. Mana hozir mana bu yerdan qaraganimizda, demak, yarimdan pastroq degan, ha? Endi to'rtdan biri desak, to'g'ri qolgan, uchdan biriga to'g'ri keladi. Demak, bo'yi mana shu o'rtalarga to'g'ri kelish kerak. Endi yana bitta nimasi usuli biz ana bu qorayibni chizganda bo'yiga nisbatan endi olishimiz kerakmi? Buni ham o'quvchiga o'rgatishimiz kerak. Qalamda o'lchab ko'radi, o'lchashni o'rgatib qo'ygansizlar. Menimcha bilasizlar o'quvchilar bo'yiga qo'yib ko'radi. Necha marta kelgan? Menimcha hozir bu yarimiga to'g'ri keladi, o'rtada qaraganda. Endi chizish jarayonida birinchi o'sha pastki qismini chizib olishimiz kerak bo'ladi. Mana nimadan chiqib ketmagan holatda. Va yordamchilar o'tkazadi. Endi ayrim o'quvchi tushunishi qiyinroq bo'ladi. Shu tushunishi qiyinroq o'quvchilarga mana shu chiqarilgan yordamchi chiziqlarni hammasini teng olgin deb o'rgatishimiz kerak. Qalam o'lchab ko'raveradi-da, bunday qilib. Qalam o'lchab ko'raveradi-da. Hammasini teng oladigan bo'lsak, mana demak qalamga chizg'ichdan o'lchab ko'rish mumkin. Mana tepa va pastni chizib olganimizdan keyin bularni bir-biriga nima qilamiz? Birlashtirib qo'yamiz. Endi bizga ko'rinadigan va ko'rinmaydigan chiziqlar bor, to'g'rimi? Ularni olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Demak, bizga oldi ko'rinib turadigan asosan orqadagi chiziqlar uchib tashlashimiz kerak. Chizmachilik fanini o'rganganimizda bizga o'quvchiga kerak bo'ladi. Chiziqlarni bir-biriga paralel tushamiz. Ha, undan keyin endi olmalarni olamiz. Perspektiva degan qonuniyatimiz bor, ha? O'quvchilarga o'rgatasizlarmi? Endi perspektivada shuni olib ko'proq birinchi beshingizga kelganda darrov temir yo'lini misol qildim. Mana temir yo'liga chiqib qaraganmisan deyman. Qanday bo'ladi temir yo'li? Oxiri borib nuqtaga aylanib ketadi, ha deyman. Lekin mana bu joydan mana bu yerga yetib olganingda yana shu holat takrorlanadi. Demak, uzoqlashgan sari jism kerak. Yo'q, o'rgataman. Masalan, hozir bu yerda nok tikib turibdi-da. Ko'pincha nok o'zi tik holatda turmaydi. Yiqilib ketadi-da. Ana bitta tik holatda turibdi. Mana ikkita aylanib chiqasan deb tushuntiraman. Ikkita. Xuddi 8 ga o'xshaydi. Ana keyin shu ikkala aylanarni bir-biriga birlashtirib qo'ysam urinma. Tutashma, keyinchalik tutashma buni. Ana endi yuragi bo'lsa, nokga aylanishi mumkin. Osonroq usuldir. Demak, ana mevalarni chizib qo'yamiz. Endi iloji boricha o'quvchiga chizib ko'rsatib bersalaring ko'proq qiziq. Birinchi nimasini chizishimiz kerak? Chizganimizda bo'yashdan oldin. Mana bu narsa eng yorug' joyini nima deymiz nomini? Blik deymiz, ha? Blik. Blik bo'ladi. Undan keyin mana bu joydan mana bu joygacha shaxsiy soya bo'ladi mana. Keyin tushuvchi soya bo'ladi va shaxsiy soya bilan tushuvchi soyani o'rtasidagi joy nima deymiz? Nima deymiz? Eng asosiy narsa mana shu. Shuni bilgan odam juda ko'p narsani to'g'ri tushunadi. To'g'ri. Mana bu shaxsiy soya. Mana bu joy tushuvchi soya, mana bu joylar nima deyilar ekan? Blik deyilar. Demak, endi buni chizib bo'yaymiz, vaqti kelib qoldi menimcha. Juda davom ettirib kelamiz. Endi shu ba'zi tashlarga bo'yash. Shu darsligimizni mavzuimizni oxirida 4 ta savol bor. Shu savollarga javob tayyorlab kelasiz. Rahmat.
bildim bu savollar, bu cevabı cevap olaslar. Bahala koyarsınlar, grup diye bahala koymuş gibi, kop gitmez ki de, şimdi bu. Ben abi grup aktif katına, ama sen bu zor agam, bu yaman agam değil mi? Aktif katına işte, dedim ki, mahtap koyarlar. Bir asasiyesi, bana sen en sizi yasalar mı bu? Onun hakkında, dışarı bir nakli mortu, dışarı bir nakli mortu, dışarı bir nakli mortu, vizirlaştı, örgüldü, dediğim boşaltıldı. Lekin bana bu, kızlarım bana bu. Yaş şagirdlari bununcha siz bo'ldi-da. Yaşasin. Qizlar uchun o'yli. Mana hurmatli ustozlar, dars ko'rlaring. Darsimiz endi auditoriyada olingani uchun sal endi ovozda yo boshqada shovqinlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin dars jarayoni sizga menimcha ma'qul keladi, menga ayniqsa ma'qul keldi. Va ayrim metodlarni o'rgandik. Shu dars davomida qo'llash mumkin bo'lgan usullarni ko'rsatib o'tdik. Dars o'tishdan charchamang, yaxshi dam oling.